Ассалому алейкум, Достук каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 26 октябрь 2021 жыл. Өгүз базарында баа болуп аткан жерлерин таатайын сиздерге. Мынакей, 63,5 миң баа болду. Мына бука. Эртең менен базар кызып аткан учуру. Sen seni tanımay, men bular o'tmadim. Rossiyadan tashib. Bo'ldi, ber. Yo'q, 75. Yo'q. 73,5 ming bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi, ber, qo'y. Yo'q, bunaqa naq savdoni qilaveraylik, 5 so'm qo'yib beraman. Men 700 so'm. А ушул баа болуп. Канчага кетет экен, көрөбүз чогуу. Danga sotaver, ulkan foydalan deb berayin. Bo'ldi, bo'ldi. 7 so'z 3,5 ming so'm qo'sh, tavakkal aka. 1 kilo go'sht qo'yib beraman. Bo'ldi. Talashma, bo'ldi. Yo'q, 1 kilo go'sht qo'yib bera olmaysizmi, aka? Nima aytgan? Shart bo'ldi nima? Siz rozi bo'lasizmi? Qancha, 63 mi? 60 mana bo'ldi. Канчага кетти ошондо? 74 bo'ldi. 74 mingga ketdi. Ey, jipni olib kelasizmi? Qaysi? Ne degan ho'kiz ekan, bilasizmi? Boyam boshidan qolsin, ne degan bo'lsam, go'shtim nerede? Qancha ekan bu? Bilan ne degan ho'kiz bo'lsa. 100 ming so'rayapman. Rossiyadan kelgan. Rossiyadan keldi. 100 mingga oldi. Порода шароле. Шароле деген порода ekan. 8,5 5000 dollar. Bu 6 oylik. Ушул 6 айлык экен, мына Россиядан келипти. Ушулар канчадан болду, ака? Канчадан деп атасыз өзү? 65 миңден деп атты мына. 1 жашардан болуп калган букалар экен мына. Экен ушу? 62,5 миң экен. 62,5 миң. Hoji aka, ko'ring mana shuni. 45 миң сурап атыптыр ушул эркектер. Сиз канча сурап атасыз? 80. 80 миң сурап атыптыр. Канчага кетти, ака? 52. 52 миңге кетти. Ака, канчадан болду, ака? 45 миңден экен мына. Kam yo'q ekanda. Ya канча сурадыңыз, ака? 40 ming so'rasam, 45 ni pasti bo'lmaydi. 40 ming сурап турушу. Я мына ушул өгүздү 220 миң деп атыптыр. Я базар канча кылып койду, ака? 140 миң бердиби? Өткөндө эми ошол силер тартып кеттик эле, баспайт. Болду экен. Оюн кармап. Көбү? Ака, 150 миң деп атыптыр. 2 жашар окшойт, а? 3гө чыгат. 3гө чыгабы? Канча деп атыптыр экен муну? 120ге берет. 120 берип. 120 миңге берип атыптыр ошо. Я булар канчадан экен, ака? Bilmadim. Канчадан деп атасыз, ака? Канчадан, ака? 320 ming ekan. Экөөбү? 320. Порода кандай, ака? Герефордпу? Өзүңүз бактыңыз же алып келдиңизби? 320 миң деп атыптыр, ака. Мына ушул букага 91 миң сом бериптир. Бербей деп. Баа болуп атат. Мына ушул герефордторду 100 миң сомдон деп атыптыр. Ээси жок экен. Канча деп атасыз шуну? 60 ming deyapti. Bir jashar bo'ldi aka? Ko'chadan o'tib qoldi. O'tib qolibdi aka. Bozor qancha berdi aka? Bozor har qilib berishdi. Bu sherigi. Buni qancha deyapsiz? Buni 80 ming. 80 ming deyapti aka. Kaç kanal? 80 ming deyapti aka. Aka? 100 ming kamimiz bor. 100 ming kam bor. 45? 70 kam. Ha, 70 ming so'm bo'ldi. Qancha berishdi aka bozor? Bozor qancha berdi? 50 so'm. 50 ming berdi. Aka, siz qanchada o'tasiz? Olindimi? Qanchada o'tasiz? 50 ga o'taman. 50 mingga o'tadi. Bozor 46 ming beribdir. Ya, 66 mingga ketdi shu. Qancha berdi aka shuga? Qancha otasiz aka? Qancha berdi aka? 35,5 mingga otdi aka. Jarilib qo'ydim, olg'im. Shunda men buni boqmay sotaman. Qancha berib qo'ydingiz aka? Aka, qancha berdingiz? 56 berib qo'yishdi. Eki torpaqa 56 ming beribdir aka. Bavoldi. Biroz kichikroq ekan. Erkek torpaqlar ekan aka. Şunu qanchada otasiz aka? 36,5. 36,5. 36,5 deb. Hozirda bog' qizidi. Qaysi bog' otadi aka? Ey, turishpa ukam. Joshlikqa ketayotgan shu go'sht. Qaysi bog' otadi aka? Ana, qasqa. Cho'ngmi? Mana. Qancha berdi shular? 39 berib o'tadi. 39. Erkek to'rpoq 8 oylik. 8 oylik. Ova. Yozda to'rpoq. Ya qancha kam bor ekan buni? 50 kam bor. 50 ming kam bor ekan. Qancha otasiz? 35 ta ota. Bori qancha berdik? 26. 35 ming 26 ming. Buncha kam turadi-da, bera. Onda olishga qiyin bo'ladi-da. Em pul bersang, o'yla qo'ydi. Ne qanchada otasiz akasiz? 30 ming erkek Buni qanchadan otasiz aka? 25 30 30. 25 30 dan ekanda. Erkekmi bular? Qancha berishdi aka? Bo'ldi ekan. Şurada 25,5 beravermishmi? 25,5 berdi. Qaysi kanal? Erkakmi aka? Do'stlik kanal aka. Berdingizmi? 25 25 500 ga ketdi aka. Qanchadan otasiz aka? 25 mingdan kami bor. 25 mingdan kam bor. Erkak to'rpoq. Bo'ldi, to'rpoq. Канчада атасыз ака? 32 миңге бербедим. Ургачыбы? Ургач экен. Эркек экен, туугандар. Ургач. Канча кетти экен шу? Кетелек. Канчада атасыз өзү? 30 кам бар деп атабыз. Ургачыбы? Эркек. 30 кам бар. Достук канал экен. 692, 692, Акбатыр. 692. Канча бердиңиз экен шуга? 25 миң. 25 миң. Ургачы? Эркек. 25 миң берип. Достук канал экен. Канча болду экен? Канча болду? Мына жерде дагы Олар мал базар тартып өттүк сиздерге. Эми сон уйлар тартып берели.